Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zamanelerde nihayette ibadetke birilgen sahi hikmette cihatta katneşken Alqama degen sahaba vardı. Bir gün Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali kerramallahu vechu, Hazreti Bilal, Hazreti Umar sahabeyi kiramlar bilen sohbetleşip oturgenleri de bir ayol izin sorab yığılıp girip geldi. Nima vakiye buldu deyip soradılar Sarvar-ı Alam. Sahabe Alqama dostiniz ağırlaşıp kaldılar. Nihayette kattık sakratta yatıptılar. Şunu haberini vergeni geldim dedi ayol. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sufi Bilal'ga, Hazreti Ali'ga barıp Alqamani halidan haber alıyorlar dediler. Sahabeler kelişi hakikatte Alqama ağır yatardı. Bu halatı kurgan Hazreti Umar ettiler ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah digen kelime her kimnin ahirgi sözü bise o elbette cennetidir. Birader, La ilahe illallah'ını eytin, tahlil eytin. Alqama hemme sözünü gepirer diyor, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah getirik yemezdi. Üç durmadda kaytarışsa hem eyt almadı kelimeni. Ya Rabbi, İslam'a, dinige, yaşlı giden kirgen, iman itikadı müstahkem bugen, namazhan, ruzedar, sahi, cihatta katneşken insanlı tılı La ilahe illallah ki kimi yaptı ya. Sufi Bilal'ge eğitişti bu vakiyanı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge yetkezin. Sufi Bilal gelip Ya Resulallah Alqama ağır ahvalda. Başka sözlerini gepri yaptı yu La ilahe illallah ki tılı kimi yaptı. Alqama niye? Alqama'nı tılı kelime şehadet ki kime yaptı ya Resulallah. Peygamberimizi esleriye bir nerse düşkendik Alqama'nın ata anası var mı dediler. Atası yaşlı gide utip gitken o anası hayat. Anası kayıttı, anası başka cahide türedi. Barin Bilal anahan kelalse kesirler. Eğer kelal meseler ben uzun barıp kurşemen dediler. Sufi Bilal Alqama'nın anasını yüge kelip ettiler ki sizge Muhammed Resulallah'dan salam. Eğer baralseyiz çakri yaptılar, baralmeseyiz özleri kelediler. Anahan ettiler, canım fıda busun Muhammed Resulullah'a, peygamberimizge. Men hali o derecede mesmen, men uzun baraman uzattı dergahları gedir. Anahan kelip peygamberimizge salam verdiler. Kelin anahanım, yukarıdan cay korsarttılar. Oğlunuz Alqama kanday yigit. Oğlum yaxşı yigit. Uziz menden yaxşı bulasık ya Resulallah. Namazhan, taat, ibadetke küşlik, sir sadaga, cihatta uziz bilen bilge katneşken. Sizge kanaka anahan, sizge hemen oğlumdan narızaman. Ben koynum singen oğlumdan. Ben oğlumdan arazlegemem. Razı bulayım, razı bulamayayım ben. Cüda kattık dilimle rencidken. 7-8 yaşıda atadan kaldı. Şu balamge ogay ata okrayıp karasa kandaçı diyemendim. Bütün yaşlık umurumlu şu Alqama oğlumlu da fıda kıldım. Yeme yedirdim. Şu balam eğer mabada bir ogay ata urup kasa, kaş kavak oyup kasa, ben bunge çıdan mesleğimini bilip umrumunu şu balamge bakşıydaki kendim. Katta buldu, üylentirdim. Oğlum uzgardı. Menge umumen itibarı yok aldı. Fakat hatınını mehdiydi. Hatınıge bütün yakşı geplerini gepiredi. Ben bilen umumen gepleşmeyi kaldı. Bu nerse dilimge katta battı. Oğlum ben barmam mı yokmam mı umumen itibarı bu mikal. Ben bu haletti kurup
dilim ranjib, ortiq bu uyda birga yasholmasligimizni tushundimda, men alohida bo'lib chiqib ketayotganimda ko'nglim uchun ham onajon qayoqqa ketyapsiz, meni boqib katta qilgansiz, xizmatingizni qilishim kerak deyish shu o'rniga o'zlari yuklarimni ko'tarib ovorib berdi. Men noroziman undan. Rozi bo'lmaysizmi onaxon? Yo'q. Bilal, Ali, maydonga o'tinni yig'ing, gulxan yoqing, alqamani o'sha gulxanda olib chiqib yoqamiz, yondiramiz. Onasini norizo qilgan alqamani bir o'tda kuyishini onasi ko'rsin. Kimni yoqasizlar? Alqamani o'g'lingizni yoqamiz, yondiramiz hozir. Qalbimni mevasini yoqasizlarmi? Mani yagona o'g'limni yoqasizlarmi? Undan ko'ra men yoqilganim yaxshi emasmi? Bolamni yoqmanglar. Onaxon, agar siz rozi bo'lmasangiz, ikki marta jihodda qatnashgan ekan u. Kechalari turib ibodat qilib, besh vaqt namozni doim o'qib yurar ekan, sahobai kiram bo'lgan ekan deb Alloh jannatga kirgizmaydi. Dovzaxda onasini yig'latgan, onasini norizo qilgan alqama jahannamda yonadi. Alloh guvoh, dedi ona. Siz guvohsiz, yo Rasululloh. O'g'limdan dilim biron marta rushnolik ko'rmagan bo'lsa ham, qiynalib qornimda ko'tarib 9 oy ko'tarib yurganlarimga, o'limni bo'ynimga olib tuqqanlarimga, bir parcha etligidan boqib katta qilganlarimga mingdan ming roziman bolamdan. Bolam jannatda bo'lsin, bolam yoqilmasin, men roziman bolamdan. Bilal, alqamadan xabar oling, dedilar sarvar olam. Sufi Bilal alqama yotgan uyga kirmasdan ostonada alqamani la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullah deb jon berganini eshitdi. Sizlar onalar qadamim ostida jannat. Bu so'zni Muhammad Rasul sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Sarvar olam o'zlari yuvishda ham qatnashdilar. Janozani o'zlari o'qidilar. Qabrda ko'milgandan keyin aytdilar: Ya ma'sharal ansor وَيَا مَعْشَرَ الْمُحَاجِرِينَ Ey mani deb vatanini tark etib men bilan birga din uchun Madinaga hijrat qilganlar, men bilan birga kelganlarga uyini, molini berib yordam bergan madinalik ansorlar, biz shunday katta savob ish qilyapmiz deb ota-onangiz esingizdan chiqib qolmasin. Payg'ambarning orqasida iqtido qilib namoz o'qib jihodlarda qatnashganlarni oldin qarashadi, onani otani rozi qilganmi? Ota onani norizo qilgan bo'lsa, ularni u ibodatiga Alloh nazarini tashlamaydi. Yo Rabbi, dunyodan o'tgan onalarimizni, otalarimizni rahmat qilgin. Hayotlarini, umrlarini uzoq qilgin. Xizmatlarini qilib qo'limizdan kelgancha duolarini olib, bu dunyo azizligida va oxirat azizligida bo'lishligimizni barchamizga nasib bo'lsa aylak. Ota bilan bir o'g'il bir ayb ish qo'lishdi. Otani va o'g'ilni qozilik mahkamasiga olib kelishdi. Qilgan jinoyatlarini ko'rgandan keyin 10 darra otaga uring, 10 darra o'g'liga uring, oldin otadan boshlang. Otaga 10 darra urildi, tishin tishiga qo'yib miqitmay kaltak yedi. Birozdan so'ng o'g'liga navbat kelib, o'g'ilni kaltaklashganda har bir qamchi urganda ota dod deb baqirdi. Ey, boya o'zingga bundan qattiq uruvdik, dod demading, endi bolangi urganda dod deysan? Qozi janoblari, boya teri go'shimga urdinglar, hozir jigarimga uryapsiz, og'rig'iga chidolmayapman, degan. Ota hamma narsaga chidaydi,
bolasini kasal bo'lib oh voh deb yotganiga chidolmaydi. Bolasini qiyinchilik tortayotganiga chidolmaydi. Janglarda, urushlarda hech narsani o'ziga olmagan otalar ozgina bolasini boshiga musibat kelib qolganda dod deydi. Biling, biling o'g'illar, qizlar, otalar mehrini, otalarni qadrini. Bir vaqt kelar bosgan izlarin ko'zimga to't yoqlay desangiz topolmaysiz. Otamni izi bo'lsa-ekin ko'zimga surtsam deysizu iloj bo'lmaydi. Makkaga bordik, Arafotda turibmiz, Minoda turibmiz. Yetkizganiga shukur. Lekin bu armonlik dunyoda otasini yetaklab yurgan yigitlarga qarab yig'ladikki, bu baxt bizga muyassar bo'lmadi Alloh. Qani men otam hayot bo'lsa-yu, ota jonimdan Arafotda duo olsam, Minoda duo olsam, hofizni olib ko'tarib xonai Ka'bani tavof qildirsin. Ota qadrini bola ko'rganda bildik. O'g'il qizlarni o'stirib katta qilganda ota jonimizni chekkan mashaqqatlar nimaga qarib yuzlariga tirish tushib qo'llari titroq oyoqlaridan mador ketganligini bola katta bo'lganda bildik. Yo Rab, otamni, onamni rahmat qiling. Men o'g'ilmanmiki ikki rakat namoz o'qib Allohim mag'firli deyolmasam o'shalarga men insonman. O'g'ilman deb yuribmanmi bir piyola mayga ota-onamni ruhini olmasam. Bir piyola mayga ota-ona ruhini shodligini almashtirsam. Mansur naql qiladilar. Bir kuni bir odamdan eshitdimki, falon bir shaharda bir temirchi bemalol qizigan chug'larni, temirlarni ushiydi, qo'li hech kuymaydi. Sababini hech kimga aytmaydi. Shu dunyoda qo'li o'tda kuymayotgan, chug'da kuymayotgan insonni ko'rish va uni sababini bilishni juda xohlab qoldim deydilar. O'sha shaharga keldim. Haqiqatan o'sha temirchining ustaxonasini ko'rib, bemalol chug'larni ushab bukib, qo'li o'tda kuymayotganini ko'rib hayron qoldimda va insonga o'zimni tanitdim. Uylariga olib kirdilar, o'tirdik. Birodar, bu xislat nimadan aytsangiz? Temirchi aytdi, zamonamning ulug' olim peshvosi bo'lganligingiz uchun mayli bu sirni men sizga aytaman. Yosh yigit navqiron paytimda men bir go'zal qizni juda yaxshi ko'rganman. Lekin ota-onasi menga buni berishmadi. Zamon aylandi, 3-4 yil ichida men holim yaxshilandi. Ularni ahvoli tanglashib, birdan yurtga ocharchilik keldi. Ko'p odamlar ochlikdan nobud bo'ldi. Mashuqamni ham ota-onasi ochlikdan o'ldi. Bir kuni choy ichib tursam, eshik taqilladi. Eshikni ochsam, men ishqida kuyib yurgan qiz turardi. Birodar, bir-birga nom bersangiz. Nihoyatda qornim och. Men havoyi nafsga, hayvoniy hirsga berilib, men o'zimni niyatimni aytdim. Agar meni so'zimga rozi bo'lsangiz, hamma narsa bor dedim. Xudodan qo'rqaman deb ketdi qiz. Yana ertasiga juda ham tang holatda keldi. Birodar, qo'shnidek bir-birga non bering, juda ham ahvolim tang. O'sha talabni men yana aytdim. Shunga rozi bo'lsang hamma narsa muhayyo. Axir Allohdan uyalaman va qo'rqaman. Nochor yana ketdi. Oxir qiz emaklagan holda zo'rg'a keldi. Men yana o'sha talabimni aytganimda Allohdan qo'rqsam nima qilayin? Axir Xudo jazoliydi-ku bu iflos ishni qilsam deganda men shunchalik erkak kishi bo'lib turib, yigit bo'lib turib, Xudodan qo'rqmayapman-u,
bir 15-16 yaşar kızını Xudodan qo'rqib ochlikdan o'lishga ham tayyorligini ko'rib, singlim kir, mana ovqat, mana non dedim. Shunda qiz shunday yig'lab nola qildiki, yo Rabbim, meni gunoh qildirmasdan, gunohga buyurmasdan fi sabilillah menga non ovqat bergan odamni bu dunyoda ham, oxiratda ham o'tda kuydirma. O't azobini bu dunyoda ham berma, oxiratda ham berma deb duo qila boshladi. Men shu orada ovqatni isilayotgan o'choqqa o't yoqib isilayotganimda qo'limga bir chuq tegdi, lekin chuq badanimni kuydirmaganini sezdim. Yo Rabbi, duoni mustajobligini. Shoshilib uyga kirsam, qiz o'lib yotardi. Lekin duosini Alloh mustajob etdi. Mana shu duodan so'ng necha yillardan biri o't ta'sir qilmaydi menga. Qo'limni qanday o'tga chuvga qo'ysam ham kuymaydi. Alloh oxiratda ham shunday qilsin. Inson bitta qilgan katta savob ishi uchun, mardligi uchun shu darajaga yetdi. Bir ojiza, bokira, pokiza qizning duosini Alloh mustajob etdi. Qadimda bir podsho juda qattiq bir kasalga yo'liqdi. Yuragini bir sichqon kemirgandek bir narsa kemirardi. Bu og'riq hech qo'ymasdi. Podsho vaziriga bu nima holat? Eronu Turonni butun tabiblari kelib, bu yurak sanchig'ini, bu og'riqni to'xtata olmasa. Shohim, yana bir tabib kelibdi huzuringizga kirmoqchi. Zora shuni bir dorisi dardingizga shifo bo'lar. Chaqiring kirsin. Tabib salom berib kirdi. Shohim, sizni bu kasalingizga chiroylik qomatlari kelishgan 17-18 yoshdagi bir navqiron yosh yigitni qonini ichsangiz sog'ayasiz. Podsho bo'lsam, butun bir mamlakatni egasi bo'lsam, topish oson buni. Topinglar. Tavba aytdi. Men o'zim ko'rsataman. Kerakli bo'lgan yigitni. Vazir bilan birga mamlakatda aylanib yigit qarashdi. Bir dehqonni yagona o'g'lini mana shu bola bo'ladi. Bolani olib kelishdi. Chiroyli kelishgan yigit. Ota-onasini ham chaqirib olib kelishdi. Podshoyitdi. Ota-onasini oldiga bir savat, bir savatdan oltin qo'ying. Otani oldiga bir to'la savat oltin, onani oldiga bir to'la savat oltin qo'yib, o'g'linglar menga kerak, menga berasizlarmi? O'zini yo'qotib qo'ygan, dovdirab qolgan ota-ona podsho oldida: "Hey, bitta o'g'limiz ekan, mingta bo'lsa ham shohim sizga tortiq bo'pti. Ota-onani olib qo'yinglar oltinlari bilan." Olib qo'yildi. Qozi: "Men bu yigitni so'yib qonini ichsam bo'ladimi? Shariatga to'g'ri keladimi?" Qozi aytdi: "Shohim, fatvo tayyor. Podshohi olam o salomatlik uchun fuqaroni bittasini qonini ichsa muboh, ruxsat." Ana ota-ona rozi bo'ldi. Qozini fatvosi ham tayyor. Jallod tabib ko'rsatgandek bolani so'y, qonini ichaman. Shunda bola osmonga qarab tabassum bilan beg'ubor kuldi. "Nimaga kulasan ey bola?" "Shohim, insonni boshiga dard musibat kelsa kimga aytadi birinchi?" "Ota-onasiga." "Ota-onam hozir sotib ketdilar. Yana dardini kimga aytadi, shikoyatini, arzini kimga qiladi?" "Qoziga." "Qozi meni qonimni to'kilishini, patvosini tayyor qildi o'limimni." "Kimga aytadi yana dardini, zorini? Kimga iltijo qiladi?" "Podshohiga." "Podshoh uchun meni qonim kerak." "Ey Allohim, yolg'izni yori o'zimman degansan Alloh, mana yolg'iz bo'ldim, endi o'zing yorliq qilgin" deb kulib Allohga qarayapman. Shoh aytdi: "Ey 70 yoshga kirgan qari shoh,
shundo iymonli e'tiqodli go'zal yigitni qonini ichib qanchalik umr ko'rardim. Kechdim men bu davoda. Bergan savat oltinlarim jonimdan sadaqa bo'lsin. Shunda shoh yuragini sanchilmayotganini, og'rimayotganini sezdi. Urvam ko'rdi, yo'q og'riq. Yo ajab. Men og'riq yo'q bo'ldi-ku menda. Shunda tabib kulib aytdi, shohim, asl kasalingiz olasiz u berishni bilmaysiz. Sadaqa ehsonni bilmaysiz. Ikkinchisi nima kelgan bo'lsa Allohdan deb mardlik saxovatlikni qilmasdingiz. Asl kasalingizning sababi mana shu edi. Hozir joningizdan sadaqa qildingiz va mardlik qilib bolani o'ldirishlikdan af etib kechirdingiz. Mardlik qilib bolani o'ldirib qonini to'kishdan bo'yin tortdingiz. Bu shifo menga kerak emas dedingiz. Mana shu ikkita narsa Allohga yoqib, dardingizga o'zi shifo berdi. Bolani Allohga qilgan nolishi Alloh o'zi yorliq qilib, chiroylik qilib bolani saqladi. Insonlarga sig'inadilar. Odamlarning oyog'iga yiqilib yalinadilar. Egalari esdan chiqadi Alloh. Dushmaningni do'st qiladigan, yo'q joydan rizqingni yetkazadigan, ota-onangdan ham mehribon Allohingdan qochasan. Alloh dedi, qand dedi, banda dedi, pand dedi. Yigitni Allohga qilgan tazarruvi umrida sadaqa bermagan podshoni sadaqa qiladigan, umrida biron bir mardlik qilmagan shohni mardlik qildiribdi. Shoh shunchalik xursand bo'ldiki, yana bir savat oltinni to'ldirib bolaga, yana bir savat oltinni to'ldirib tavfiqga berib, ularni ham rozi qildi. Bedana bolalarini uchirma qilgandan keyin nasihat qildi. Bolajonlarim, endi onamiz og'zida bizga nasibamizni olib keladi deb kutmanglar. Endi qanot chiqaz deylar. O'zingizlar uchadigan bo'ldinglar. Endi meni nasihatim sizlarga tinglanglar. Nasihatimga amal qilsanglar, bu musaffo osmonda uchib, yerdan rizqingizni terib yeyasiz. Qiynalsangiz ham har joy, har joylardan topib, oz bo'lsa ham bitta ikkita topib qanoat qilib rizqingizni yeb yuring. Bir xil joyda ko'pgina sepilib, yonida suvlar ham qo'yilgan bo'lsa bormang. U odamzod degan bir toifa borki, qushlarga tuzoq qo'yadi. Ko'pgina sepib qo'yadi-da, o'sha yerga qo'nib, o'sha donidan yeyishingiz bilan domiga ilinib qolasiz. Yo butun umriga qafasga qo'yib, sizni yig'ingizni eshitib maza qilib o'tiradi, yoki so'yib sho'rva qilib ichib yuboradi, yoki o'zingizga o'xshagan bir bedana bilan urushtirib rohatlanadi. Ming al-hazar, ming al-hazar, unaqa ko'p sepib qo'yilgan joylarga bormang. Shuni ona bolalariga nasihat qilib, bolalariga ahvota berdi. Bir bolasi u yoqdan, bu yoqdan cho'qib uchib yurdida, bir payt bunday qarasa, o'sha qiynalib topib yurgan narsasi ko'p turibdi bir joyda. Yonida suvlar ham, hamma narsa yaxshi. Bildi, onam aytgan tuzoq shu bo'lsa kerak, dedi-yu, bitta cho'qiyman dedi. Bitta cho'qiganimda domga ilinmasam kerak. Deb bitta cho'quvdiki, u qiynalib topib yurganidan shirinroq totib ketdi bu. Ikkinchisini cho'qidi, uchinchisi, to'rtinchisiga ketuvdiki, lappa etib domga ilindi. Bedana ovoz kelib qo'liga bedanani olganda, bedana, "Ha, beamalligim qursin, ha, beamalligim qursin, boshimga baloga o'zim sabab bo'ldim." Bedana ovoz hayron bo'ldi. "O'sa gapiradigan bedanamisan?" "Ha, gapiraman men. Endi qafasinga qo'yib, meni qul qilib yig'im eshitib yotasan, yo o'zingga o'xshagan bilan urushtirasan, yo shurva qilib ichib yuborasan, so'yib shu uch odam bittasini qilasan-da. Yo uchta nasihatim bor, shularni eshitasan." Bedana ovoz, bedanaga qahat kelganmi? "Sen nasihatingni eshitsam, eshitib qana ayt nasihatingni. Birinchi nasihatimni kaftingni ochib turasan.
kaftingda aytaman. İkincisini uçup daraxta aytaman. Üçüncüsünü uçup ketyatıp aytaman. Bo'pti deb bedanavoz qo'lini ochdi, bir silkinib bedanavozga kelib oldida, qo'lingdan ketgan baxtga hech qachon pushaymon bo'lmagin. Ketgan narsani qaytarib olaman deb obro'yingni tushirmagin. Ketgan ketadi. Ko'p odam ketgan baxtini qaytaraman deb obro'sini tushiradi. Bir kasalga uchraydi. Allohga qo'y, sabr qil, Alloh o'zi yana qaytarib beradi. Dedi-da fir aytib daraxtga qo'ndi. Sizlar insonsizlar, Alloh sizlarga aqlni juda katta bergan. Bir gapni eshitsang, aql tarozingga qo'ygin. To'g'ri kelsa qabul qil. Ho'kiz tug'ibdi desa ishonib ketavermagin. Bir inson to'g'risa bir gap gapirsa ishonib ketavermasdan Xudo bergan aqlga bunday taroziga qo'yib shu gap rostmikin? Shu meni do'stim meni ketimdan shunday ig'vo qilganmikin? Rostmikin yo bu buxtonmikin? Bir odamni yomonlasa qo'shilib g'ibatiga qo'shilib ketavermagin. Bir masala eshitsang, oyat hadisga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Buni bir o'ylab ko'rgin. Oyatda bormi, hadisda bormi? Gaplar ko'p, betayin gaplar ko'p, asosi yo'q gaplar ko'p. O'sha so'zlarni hammasini o'ylab, asosini qilib, keyin ishongin. Dudu bir sinab ko'rayizdi bedanaya. Ey bedanavoz, meni so'yganingda, qonimni yorganingda tuxumdek gavhar bor edi ichimda. Butun bir shaharni sotib olarding u gavharga. Dudiki bedanavoz o'zini o'zi urib, ko'taraverib voy men, nasihating tinglamay, so'yib gavharingni olmayman. Xudo bergan ekan uchirib o'tiribman deb yig'labdi. Bir ancha o'ziga yig'lab kelib, bo'pti endi uchinchisini aytib qo'ya. Ey beamal. Men bir marta beamal qilib baloga yo'liqib zo'rga qutuldim. Sen hozir ko'zimning oldida ikkita nasihatga amal qilmading. Qo'lingdan ketgan baxtga pushaymon bo'lmasam yarim soat o'zingni urib men yig'lading. Ikkinchisi men bedana bo'lsam menda gohar nima qiladi nodon? Shu aqlinga sig'madimmi? Ha bo'pti uchisini ayt yo'q. Beamallarga so'z zoyi. So'z bekor. Ahmoqlarga, tentaklarga nasihat qilaman, gap tushuntiraman, deban ko'p odam kuyinadi, lekin aslida johil. Unga ham sodiy bir gulistonda bir narsani keltiradilar. Hindistonning o'rmonida bir qurt bo'lar ekan, chug'ga o'xshab yaltir-yaltir qilib turar ekan. Uni bilmagan odam chug' deb o'ylar ekan. Lekin u qurt. Maymunlar ham haligi Shug' deb qurtni ushlab ustiga yog'ochlarni, xodalarni qo'yishib, pudashib, gulxan qilamiz. Tepada buni ko'rib turgan dono to'tiqush, "Oy ma'mullar, bu qurt bu chug'maz." desa, "Bordi pudashib, oy bu qurt bu chug'maz" desa ham ishonmasdi. Pastga tushib, tushuntirishga ovora bo'lib ketishdi deb pastga tushganda, maymunlar to'tiqushni o'ldirib qo'yishdi. Ahmoqlarga bir narsani tushuntiray desangiz, aqli olmaydi. Sizga düşmanan bu qaladı. Bir zarar yetkazsa niyatini ham qiladi. Ilohim Parvardigor hammamizni rushdi hidoyat qilsin. Qarangki, tuzoqni qarg'aga qo'ymaydilar. Tuzoqni chimchiqqa qo'ymaydi. Tuzoqni bulbulga qo'yadi. Chunki bulbulda shirin nolasi bor. Bulbulda suhani bor. Qarg'ani qag'irlagan hech kimga yoqmaydi-da. Bir bog'bon ham Bog'ida ishlab tursa, bir bulbul kelib shunday bir chiroyli sayrabdiki, bog'bon ishqivoz bo'lib qoldi. Ertaga tuzoq olib kelaydi, shu bulbulga qo'yib qo'shay. Deb ertasiga o'sha bulbul qo'nib turgan daraxtga tuzoq qo'yibdi. Bulbul tuzoqqa ilinibdi. Bulbullar olib kelib qafasiga solib, endi maza qilib eshitib o'taman desa, bulbul so'zlabdi odamchasiga. Ey bog'bon, endi uyingni vakili bo'ldim, a'zoyi bo'ldim. Senga ham bir yaxshilik qilib qo'y. Men qo'nib turgan o'sha daraxtni tegida bir xum oltin ko'milgan ekan, men ko'rdim. Borib kavlab ol. Rostmikin deb bog'bon o'sha daraxtni tayini kavlasa bir xum oltin chiqibdi. Xursand bo'lib bog'bon kelib bulbulga, bulbul, juda dono, ko'zi o'tkir bulbul ekansan. Bir savolim bor. Shundoq ko'zingni o'tkirligi bilan yerni tagidagi xumni ko'ribsan,
nimaga ro'parangda turgan qo'poldan qo'pol tuzog'imni ko'rmading? Shakkoklik qilma inson, seni domingga ilinish, seni uyingda qafasingda turish bu meni taqdirimda bitilgan. Taqdirdagi bor ishga zukkolik, ko'zi o'tkirlik, chaqqonlik ketmaydi. Manman degan zo'rlar bir yosh bolaning ishini qilib qo'yishadi, taqdir bo'ladigan bo'lsa. Manman dono deganlar nodonning ishini qilib qo'yishadi. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi azizlar. Mu'min musulmonni eng katta bu dunyodagi yutug'i taqdiri azalga iymon keltirishida. Boshiga nima kun kelsa, yaratgan Allohdan deb bilib, o'ziga o'zi dalda berib, har qanday musibatlarni yengishda. Har bir yigitni, er kishini Alloh fayzi barakasini bersin. Lekin fayzu baraka xonadonimizni bekasi bo'lgan, bolalarimizni mehribon onasi bo'lgan, o'zimizni umr yo'ldoshimiz bo'lgan ayolimizga juda katta bog'liq. Xalqimizda shunday so'zlar bor. Erni er qiladigan xotin, qora yer qiladigan ham xotin. Albatta, bu maqolni zamirida juda katta haqiqat yotadi. Ayollarga qanchalik e'tibor bersak, ular ham qo'ldan kelgancha o'z e'tiborlarini qarashadi. Ki qanchalik beparvo ularni mensimay, "Men boqvonman sizlarni, men bo'lmasam nima bo'lar deydilar" deyvoradiganlar bor. Ya bu xato so'z. O'shalar borki, obro'yimiz, kasbi korda payzimiz, barakasimiz bor. Bir odam xotinini ozodaligidan, pokizaligidan, yerga qilgan e'tiboridan kunduzi yulduz ko'radigan bo'lib ketibdi. Shunchalik zehn o'tkir, shunchalik ko'z o'tkir bo'lib. Ayoli erini kiyimini har kuni almashtiradi. Bir kosaga ovqat suzadigan bo'lsa, 7 marotaba yuvib, e'tibor, pokiza, piyolalar, chinilar, bozordan olib kelingan narsalarni nihoyatda toza e'tiborlik bilan qarab, yotadigan o'rinlar toza pokiza bo'lganligidan inson qanchalik pokiza sharoitda tursa, pokiza narsalarni tanovul qilsa, dili ravshanlashadi. Aql ziyraklashadi, ko'z o'tkirlashadi. Ko'cha-ko'ydagi kasb-kor barakat topadi. Bir kuni er o'zi maqtanib qopti: "Ey, qadrimni bilmaysan-da xotin. Odamlar kecha zo'rg'a ko'radigan yulduzlarni kunduzi ko'rib turibman. Sen har qancha shundoq ering borligidan faxrlansang bo'ladi" deganda xotinlar aytdiki: "Er, bu bizning xizmatim. Sizga qilayotgan e'tiborim, hurmatim. Ya bor, bunga o'zi Xudo menga shunaqa yuqtirgan, Xudo bergan bu fazilat." "Bo'pti" dedi-da ayol e'tiborini susaytirdi. Ovqat suzganda kasani yo yuvsa, yo yuvdi, bo'lmasamda artib ovqat suzib berardi. Piyolalarga uncha e'tibor bermadi. Kiyimlar haftada bir almashtiriladigan bo'ldi. O'rinlar ham be'tibor bo'rildi. Hali odam kunduzi ham qoqilib, ko'zi yaxshi ko'rmaydigan bo'lib, bugun eshitgan gapi ertasiga esdan chiqazadigan bo'lib g'alati bo'lib qoldi. Tan oldi. "Xotin, avvalgi hurmatingni, avvalgi e'tiboringni qilaver. Bu mandagi xislat, fazilat, baraka, zehn o'tkirliklari bu san tufayli ekan. Meni xatoyimni kechirgin." Ayol aytdi: "Alloh kechirsin hammamizni xatoyimizni, bexato inson bo'lmaydi. Men sizga qanchalik qilayotgan e'tiborimni Alloh bilsa, Alloh rozi bo'lsa, siz mendan rozi bo'lsangiz, men jannatda bo'laman" dedi ayol. Yig'inlarda savollar bormi? Qo'limizdan kelgancha javob beramiz desak, bir kun bir yigit: "Qoraka, aroqni o'zi halolu, kayfi harom deydi. Shu kayfni haromligini aytsangiz" deb qoldi. "Kayf nima harom? Kayf harom deyilmaydi. Unda juda ko'p narsa harom bo'lib qoladi. Bir-birda nonni huzur bilan yeyish kayf. Chanqoq tashna bo'lganingizda muzdek zilol suvini ichib,
rahatlanış, keyif. Bolalarınızı didarını korup, bolalarınızı irkeleti oturuş keyif. Hayatta memnun bulup, niyet kigen arzularızge, yetkenlerizdeki haletleriz keyif. Keyifini doğru düşünüş gerek, onu haram deyiş gereğmez. Arağını kılmışları, insanlarını başıge saladigan cebru sistemlerini kurup bilip durguğucu zat, aziz beşeriyetke bu narsanı mümkün emez, haram kıldı. Şimdi insan tüşkürlükke düşüp, şu narsaga giriptar bu galligiden ezilish gereğmez, iradeni kolga alıp, tavba. Tavba ki başka kımaslik, niyette şu narsadan cüda buluşlukunu astaydıl kas kılış gerek. Bani İsrail'de bir akı uka buluşken, uka cüdayam ibadetke kattık birilgen, erteyk üç taat ibadette, aka içkilikke rucu koygen. Her günü mey için mesbolu oturadı. Şunda, evaka, uyalma ismi Kudadan, korkma ismi Kudadan, taşıseyiz ki bunu, ben sizden, kuvvetken işinizden cüde üyeli var mı? Ey uka, ben bilen Allah'ımını koy. Ben uzun bilemen Allah'a muhabbetim kançeligini. Ben uzun her günü Allah'dan, şu nerseden cüda kılıçligini sorayım ben. İplal mı yaptı uka? Daşnam bir urmadı. Uka ibadetke birilgerligiden uzunu anca belen alardı. Kalbini şeytanlı vasvası, tekabbur, kibir, hava egelledi. Kibir hava egellegen denkigin imanga ders gitti. Bir gün oturup, ben şu okemli dilige azar verip, içkiligini yapırıp, taşlayıp geliyordum. Ben nime kıldım? İbadet kılıp nime mana tapıyap ben, menem barıp akem bilen bile oturup bir meykurlu kımayım ben mi? Meişet kımayım ben mi? Buldu yığıştırdım namaz niyem, ibadet diyem, barıp akem bilen kıymen geyem diyemem de, meykurluğunu, ülpetçiliğini başla var hemen. Dip, akesi tamange karab yol aldı. Akesi mey içip durup bizden kalbi erip gitti. Ya Rabbi, menden neçi yaş küçük bugün ukem ibadette bosa, bu narsalarını kımasa, men yaşım katta bubdurup, haliyem aklımı tanıvami, künden kün sağlığım ketip, ibadette kimi bu amanet dünyadan, şu mey bilen utip getemem mi? Tavba kıldım Allah, menin isyanlarını keçirgin, hazır ukemini aldıge baramende, uke canım, meni keçir, Allah keçirsin, uke indi menge ibadette urgat. Ben tavba kıldım, ben taşladım bu işlerini indi. Dimendip teyellenip, o ukesi tamangi yol aldı. Karengi tadır kaza, ikelavları yolda vefat etti. Allah Teala periştelerge etti. İkavını niyetige yereşe, neme niyette vefat kılışken bose, niyetige karab, cennet ya da uzakka abarim. Akenin niyeti, ibadet, tavba. O cennetke, ukenin niyeti meyhurluk kılıp, meyşet kılıp, oke bilen Allah haram kıyanlar seni tenavvul kılış niyette dünyadan öt. Onun niyetine karar dağızakke. Niyet halis olsun, niyet doğru olsun. Azizler, yenge maşine satvasak, yani de kitabı boledi. O şey kitabını okup, pülge satagen maşinemizge itibar kosetemiz. Kitabı da bu maşinege 76 benzinmez 93 benzin kuyuladı. Eğer 76 kuyulup kalsa tez işten çıkadı. Onu okuyan maşinenin egesi elbette onge amel kıladı. 76 kuyumuydu 93 kuyadı. Maşine büzülüp kalmasındı. Ey insan, maşinenin canı temirden buna ayedin. Allah'ını kelamı Kur'an sizi biz insanların kitabı ki. Allah kitapta benden şundey zilal sularını, meyvelerini, şerbetini, sütlerini sen için şirin halal kılıp yaratken ben. Şularını istimal kıl. Sağlığınge, selametliğinge, imanini, müstahkemliğinge işletki.
bu aqldan judo qiladigan, sog'liqqa zarar, obrudan ajratadigan bu harom narsaga berilmagin, buni ichmagin. Taqdir qilib qo'ygan hayotingga ham yetib bora olmaysan. Deb man qilingan narsani o'zini kitobida o'zi uchun aytilgan foydaga amal qilmaydi. Go'yo yurak boshqa sotib oladi, jigar boshqa sotib oladi. Moshinaniki topilmaydi-da uni ehtiyot qiladi. Inson shu bilan o'zini Allohim taqdir qilib qo'ygan taqdiriga ham bergan obro'yu izzatlariga ham o'zi sabab bo'ladi judo bo'lishiga. Na umid bo'lmang. Niyatni to'g'ri qiling. Alloh man etgan narsalardan o'zingizni tiying. Bu foni dunyoga kimlar kelib, kimlar ketdi? Yaxshi o'lib bo'lmayin, yomon qoldim. Hamma o'z davr, o'z zamonasida kelib ketdi. Bir ulug' zot aytganlaridek, keldilar, ketdilar. Keldik, ketamiz. Keladilar, ketadilar. Pahlavon Mahmuddek bir ulug' zot ikki misra baytda insoniyatga qarata shunday deydi. Ey xo'ja charo az in jahon bexabari. Ruzon shabon dar talabi simuzari. Sarmoyai tu az in jahon yak gas kapan ast. On ham bagumon ast ki bari yo nabari. Ey xo'ja, ertalabdan to kechgacha na oqibatni, na ibodatni, na savob ish xayolingda yo'q. Simuzar yig'ish bilan ovorasan. Oqibatni ham yig'ishtirib qo'yding. Farzand tarbiyasini ham yig'ishtirding, ibodatni ham yig'ishtirding, simuzar yig'ish ovorasidasan. O bu dunyodan olib ketadigan sarmoyang shuncha yugurib yelganing bilan bir gaz kapan. U bir gaz kapan ham Alloh nasib etsa bo'ladi, nasib etmasa bekapan ham ketib qolasan. Qarang, janozalarda turamiz. Joni chiqqan inson necha yil mehr muhabbat bilan qurgan uyiga bir kunga sig'may qoladi. Tez o'rkovga bor, yug'uchini olib kel, tovutni olib kel, tez bo'laylik. Hamma tez yugurishdi. O'g'liga, uka, dadang shu hovlisini juda yaxshi ko'rardi, ke bir chekkasiga ko'mib qo'ya qolaylik. O'sha eng yaxshi ko'rgan farzandim yo'q endi, xaloyiqlar mozoriga olib boraylik dedi. Zo'r zo'r mashinalar turibdi, unga qo'yishmaydi. Zo'r zo'r kiyimlarda emas, eng arzon surupda kapanda o'ralib, yog'och sandiqqa solinib, osmonga emas, qora turpoqqa qo'yiladi. Inson bilan faqat o'sha qabrning ichiga iymoni, ibodati, savob ishlari kiradi. Farzandlar, yiqqan mol dunyolar, mansablar hammasi go'rni tepasida qoladi. Ishiga kirib yoritadigan, hamroh bo'ladigan ibodat, iymon, amali solih. Bu o'lim hammaga barobar ham haq. Buni fikr qilgan, tushungan inson bu boshqa qaytib kelinmaydigan safarni tadorikini ko'rish kerak. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة Peygamberimiz Muhammed صلى الله عليه وسلم aytdilar Dua ibadetin en şirin mağzı çayı, ilik çayıdır. Ana şu dua bilen yaşnimiz, yeyliğimiz, maksat, murat hasıl. Ya Rabbim
vatanimizga tinchlik xotirjamlikni ato qil. Qalblarimizga iymon nurini hidoyat aylagin. Tan jonimizni sog' salomat qilgin. Mana shu 3ta Allohning buyuk ne'mati hamisha qalbimizda, doimo duolarimizda bo'lsin. Bir betob yotgan kasalli oldiga payg'ambarimiz kirdilar sahobalar. Nihoyatda og'ir yotgandi. Shu yotishingda Allohdan nimani so'rayapsan? Alloh tezroq jonimni olgin, men shu kasaldan qutulay deyapman. Yo'q, hech qachon o'lim so'rama. Allohdan hamisha salomatlikni so'ra. Qalbingga iymon so'ra. Taningga sihat salomatlikni so'ra. Yashab turgan hayotingga tinchlikni so'ra. Mana shu duoni doimo takror aytib turgin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Ey Rabbimiz, bergin bizga mana shu dunyoda yaxshi hayotni. Yaxshi hayot avvalo insonlarda xulq-odob mukammal bo'lishi uchun din, diyonat, iymon. Tanimizni sog' qilgin, tan sog'lig'i uchun harom luqmalardan, harom yo'llardan, harom ishlardan voz kechmoqlik. Hayotimizni tinch qilgin. Hayot tinch bo'lishligi uchun inson bir-birini yaxshi ko'rish kerak. Bir-biriga muhabbatlik, mehrlik bo'lish kerak, yaxshilar. Bir-birimizni haqqimizga duolar qilishimiz kerak hamisha. Ilmlik bo'lishimiz kerak. Hayot yaxshi bo'lish uchun ilm cho'qqilarini, fan, din ilmlarini egallashimiz kerak. Va fil oxirati hasana. Ey Rabbimiz, oxirimizni ham yaxshi qilgin. Yoshligida aziz qilib qariganda xor qilib qo'ymagin Allohim. Oxirimizni xayrli qilgin. Avvaling xor bo'lsa bo'lsin, oxiring xor bo'lmasin. Yoshlik hamma narsani ko'taradi, xizmatni, xorlikni, mehnatni, lekin qarilik buni ko'tara olmaydi. Qariganda aziz qilgin Alloh oxirimizni yaxshi qilgin. Farzandlar qo'ya turing, bir a'zo ikkinchi a'zolarimizga muhtoj qilmagin. Ketar paytda La ilaha illallah kalimasini tilimizga, dilimizga jo qilgin. Imonimizni hamroq qilgin. Musulmon bo'lib tug'ildik. Musulmon bo'lib yashab, musulmon bo'lib ketishlikni nasib etgin Alloh. Va qina azobannar. Dozax azobidan saqlagin. Ya'ni dozaxlar qiladigan ishlarni qildirib qo'yma Alloh. Oqbadar bo'lib qolmaylik. Vatan xoini bo'lib qolmaylik. O'g'ri muttaham qalloblardan bo'lib qolmaylik. Ezgu amallarni, savob ishlarni qilib, el yurtdan duo, ota-onadan duo va hamisha bir-birimizni haqlarimizga g'ibat, ig'volar o'rniga yaxshi duolarni qilib yurishlikni Alloh barchamizga nasib etgin Alloh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, bir mu'min musulmon ikkinchi mu'min musulmonning haqqiga duo qilsa, o'sha duo tez mustajob bo'ladi. Chunki birodariga toli baxt so'rayotgan, birodarini sihat salomatligini so'rayotgan, birodarini, bolalarini baxti saodatini so'rayotgan insonga Alloh bir farishtani vakil qilib qo'yarkanki, u farishta senga ham Alloh shuni bersin. Seni ham Alloh taningni sog' qilsin. Seni ham Alloh baxtli, saodatli qilsin deb farishta u duo qilayotgan insonning haqqiga duo qilar ekan. Yana sarvara olam aytibdilar. Bir odam bir ikkinchi odamni g'ibatini qilayotganda o'rtada uchinchi odam birodar g'ibat qilmang.
to'xtating g'iybat desa, o'sha g'iybatni to'xtatgan insonga Alloh taologa hayzu baraka, kasmi korida baraka, hayotini uzoq tan jonini salomat qilar ekan. Qarang azizlar, yaxshilik, yaxshilik inson barcha maqsadiga ezgulik bilan yetishadi-ku. Ezgulik, mehrlik bo'laylik, bir-birimizga hamisha yaxshilik niyatini, yaxshi duolar qilaylik. Dunyoni nima ushlab turadi yo Rasululloh deb sahobalar so'ralganda, dunyoni mehr muruvvat ushlab turadi degan ekanlar. Dunyoda mehr muruvvat bor ekanki, dunyo bor. Azizlar, bir-birimizga mehrlik, muruvvatli bo'laylik. Baxt, toli, saodatli bo'lsin. Allohim o'rtamizdan mehr oqibati ko'tarmasin. Muhtaram aziz birodarlar, ayollarimizni yomon ko'zlardan saqlaylik deganda, o'zingizni ham niyatingizni birovni ayoliga nisbatan to'g'ri qiling. Qadimda Buxoroy shahri azimda hovuzlarga suvlar arg'lardan oqib hovuzga to'lgan, meshkobchilar hovuzdan meshga suv olib, xonadonlarni xum idishlariga, suv saqlanadigan idishlariga quyib-quyib pulini olib ketishurgan. Bir zargarri xonadoniga 10 yildan beri meshkobchi suv olib kelib quyarkanda pulini olib indamay xotinni yuziga qaramay chiqib ketarkan. Ittifoqo bir kuni meshkobchi suvni qo'yibdi-yu tikilib turibdi. Xotin ham pulni olib qo'liga bergisi kelibdi. Pulni olib meshkobchini qo'liga bersa, meshkobchi zargarli xotinini qo'lini deb ushlab siqib qo'yibdi-da keyin ketibdi. Ayol bu holatdan juda qattiq taajjublanib tushungan ayol ekan, eri kelgandan keyin, "Xo'jam, bugun kimni xotiniga qo'yningiz ketdi? Bugun nima qiliq qildingiz, to'g'risini ayting." 10 yildan beri uyimizga suv olib keladigan meshkobchi meni yuzimga biron marta qaramasdan suv quyib chiqib ketardi. Bugun yuzimga tikilib turdi, pul beryapsam qo'limni siqdi bilagimdan. Zargar dod tuvardi. Men hamisha o'z kasbimni halol ijro etardim. Bugun bir ayolni bilarzik oladigan ayolni bilagiga ko'zim tushib qolib, niyatim buzilib, keling o'zimni taqib qo'yaman deb bilarzikni ushlab bilagidan mahkam ushladim. Xudo qaytaribdi-da. Birovni ayoliga ko'z olaytirma. Sen birovni ayoliga niyatingni buzsang, senikiga yuztasi niyatini buzadi. O'zingni qanchalik er bilib yursang, boshqani ham sher bil. Insonni hamma qiliqlari ko'chada yurganda o'ziga qaytishligini esidan chiqazmasin. Bir erkak, "Men ayollar to'g'risida ma'ruza qilsam, necha shu ayollarni gapiraverasiz. Ayol degani bir sochi uzun, aqli kaltada" deb ayolini mensimasdi. "Yo Rabbi, nima bo'ldi-yu? Mana necha yildan beri betob bo'lib ayolini qaramog'iga qarab qoldi." Ayol mehr, muhabbat, ixlos bilan xizmatini qilyapti. Bir rivoyat esga tushadi. 30 yil hayot kechirishgandan keyin bir xotin eriga aytibdi, "Xo'jayin, meni talog'imni bering. Men sizdan ajrashaman." "Iye, bolalar katta bo'lganda yaxshimiz, hayotimiz, hech bir urush janjal yo'q. Nimaga men taloq beraman senga?" "Talog'imni bering, ajrashaman." To'xtam, "Men bir o'ylab ko'ray, qayoqda xatolik degan ekanman." deb o'sha kuni yiqilib tushib qo'li sindi. Ya alamidan chidolmay
talaq so'rayotuvding, ketaver, bor, mana qo'lim ham sindi, mayib bo'ldim, endi ketaver, talog'ingni beraman deganda, yo'q yo'q xo'jayin, talog'imni bermang, endi xizmatingizni qilaman. 30 yildan beri siz bilan yashagan bo'lsam, biron marta kasal bo'lmadingiz, biron marta biron joyingiz og'rimadi. Men Xudodan qo'rqdimki, men bir Alloh bexabar bo'lib qolgan bir munofiq bilan hayot kechirayapmanmi? Hech bunga dard bermaydi Alloh. Shuning uchun bu bandadan yiroqlashing deb talog'imni so'radim. Endi Xudo dard berdi. Endi astoydil xizmatingizni qilib, duoingizni olaman degan. Ya Rabbi, mu'mina ayollarimiz qanday go'zal. Go'zal deganda qarsh ko'z chiroyi emas. Mu'mina ayollarimizni qalbi muncha go'zal. Muncha ularning hayo ibosi go'zal. Lekin albatta bularni bunday bo'lishiga iymonlik, e'tiqodlik, vijdonlik erlarimizni xulqi ham sabab. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیز معتبر ایاللر، ایاللر دیگنده برینچ نوبتده هممز آنالرمز کزالدمزده نمایان. ایال دیگنمزده عمر یولداشمز، bolalarimizni onasi ko'z oldimizda namoyon. Ayol deganimizda singillarimiz, opalarimiz, shirin shakar qizlarimiz namoyon bo'ladi. Ba'zi bir kaltafahm insonlar ayollar deganda ayollik iffatini yo'qotgan, umuman insoniylik iffatini, ibo hayosini yo'qotganlarni ko'z oldiga keltiradi. Chunki ularni o'zi ham shu toifa insonlar. Ayol zoti aziz deganda birinchi navbatda ona jonlarimiz. Hayot mamot o'rtasida bizni tug'gan, bir parcha etligimizdan bag'rida mehr muhabbat ko'rsatib katta qilgan onalarimiz, yugurganimizda yugurgan, yig'laganimizda yig'lagan, kulganimizda kulgan, birinchi so'zlarni o'rgatgan onajonimizni eslashimiz kerak ayol zotini aziz ulug' deganimizda. Otajon nima xizmatlar bor? Otajon nima qilay deydigan navqiron yigit o'g'illarimizni bizga tug'ib, boqib katta qilib bergan umr yo'ldoshlarimiz. Ko'chadan kirganimizda darrov so'raydigan birinchi so'zimiz, ko'zimizga ayolimiz ko'rinmasa, onang qani? O'sha umr yo'ldoshimizni ko'rganimizdan keyin ko'nglimiz tinchiydi. Ayollar to'g'risida muborak hadislar juda ko'p. Ayniqsa mu'mina ayollar qiynalib bola tuqqan ayol, 40 marta hajga borganni savobini toparkan. Uxlamasdan kechasi bolasiga qaragan ayol, toat ibodatni savobini topadi. Bolasi kasal bo'lib xastalanganda bolasini ustida girdi kapalak bo'lib
bolasini ya mehir ko'rsatib sog'aytirgan onaga bir yillik toat ibodat, shuning ichida roza. Bir yillik toat ibodatini beradi degan ekanlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Erini kiyimini yuvgan ayolni Alloh butun gunohlarini mag'firat qiladi degan ekanlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Uyini shupriyatib, hovlini uylarni shupriyatib, la ilaha illalloh deb shupirgan ayol xonai Ka'bani tavof qilayotgandek savobga ega bo'ladi degan ekanlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Ana shunday ayolini o'tdan, suvdan, yomon ko'zlardan er himoya qilish kerak. Xonadonini savobga, barakotlarga to'ldirayotgan umr yo'ldoshini yomon ko'zlardan, xiyonatli ko'zlardan asrashi kerak. Ba'zilar rashk yo'q narsa deydi. Rashk bu sevgini alangasi. Oriyat, hamiyat jamlangan kuchlik alangadir. Bu alangasi yo'q kulu. Chug'ammas kul bo'lib qolgan inson bo'ladi. Rashki yo'q, hamiyati yo'q inson. Mana vatan deymiz. Vatanda tug'ilib yashaymiz. Vatanda ota-onamiz, vatanda bolalarimiz, orimiz, vijdonimiz bo'lgan ayollarimiz yashaydi. Vatan himoyasi degani ota-onamiz, bola-chaqamiz, muborak zaminimiz, or-nomusimiz bo'lgan vafolik ayollarimiz himoyasi. Bir podshoh bir mamlakatni, ikkita mamlakatni ko'zda tutibdi bosib olishni. Ikkita josus tayyorlabdi. Sen mana falon mamlakatga borib, bir ikki yilmi, uch yilmi qolasanmi, o'rgan sharoitlarini. Shuni bilgi, ayollariga qanaqa muomalada ular. Agar qo'lingdan kelsa uylanib olaveram. Zino ishlarini ham qilavergin. Menga o'sha xalqni fe'l xulqini tushunishim kerak. Senga ham xuddi shu vazifa. Deb ikkovini ikkita mamlakatga jo'natdi. Biri borgan mamlakatda ochin-sochin odamlar, erkaklari mayxonada hammadan a'lo ichkilik, buzuqchilik, sadoqat, vafo degan narsani oilalar orasida ko'rgani yo'q. O'zi ham buzuq ishlarni bemalol qilaverdi, biroq haydigani yo'q. Ikkinchi mamlakatga borgan odam shunchalik bir joyga tushib qoldiki, nihoyatda erkaklari ayollariga hamiyati baland. Begona erkak umuman ayollarni oldiga borolmaydi. Ayol erkaklari xizmat, mehnatda va oila tarbiyasida sadoqatli kuchlik. Ikki yil, uch yil yurgan bo'lsa ham bironta ayol bilan so'zlasholmadi, gaplasholmadi. Ikkala josus qaytib kelgandan keyin shoh so'radi. Xo'sh, sen borgan joyda qanaqa ekan sharoit? Ayollarini hech ham ko'ra olmadim. Oldilariga yaqin bora olmadim. Bironta begona ayolga gaplashaman desam, yo akasi, yo ukasi, yo eri bo'ladi, oldiga yaqinlashtirmaydi. To'g'ri kelgan odamni uylariga kirgizib urushmas ekan. Va hech narsani ochin sochin to'kin qo'yishmas ekan. Nihoyatda vataniga, ayoliga, oilasiga sadoqati kuchli ekan. Sen borgan yurtchi, bemalol
Hayallar bilen iş yok, meyhaneden çıkış mıydı? Bekarçı, hepsi iş, hahlaş mıydı, işler sınıyan bir tayin işler yem yok. Bir pervaçilik, bir malal 5-6 da hayallar bilen oynaş kıldım, başka kıldım dedi. Rantası sen ne kıl yapsan digen yem yok. Üylerge bir malal kırıp çıkıyor orada. Şahitti. Evvelki casge karab, sen bargen cayını biz alal mıyımız? Ayalını kızgangan bir karıcı yerineyen bir miydi? Çünkü o yerde ağrı namısı var. Ağrı namısını kattık himaye kıladı ağrıyeti bari erkekler. İkinci casge kara etti. Lekin sen bargen cayda ağrıyeti yokken. Ariyeti yoklar, hatınını reş kımegenler, hamiyeti yoklar, vatanını yem himaye kılal mıydı? Külge mal dünyaya sat var uğradı. Ana ötke hücumge utsak, bir hamlede alemizdi. Esregin, hamişe, hammemizdi ya Rab. Dualarımızı evvelini ahirini daim şu iltica bilen buladı. Ha azizler, uzu esrasın. Lekin Allah Teala iterken, ey benden esregenim senge akıl bergenim yemez mi? Şu min bergen en ulu nimetlerden biri bugün akıl bilen ottan sudan uzini ihtiyat kılasın. Belen tamlardan uzayını peske taşımıysan, huddu şu akıl bilen harekat kıl, meyyene senge berekat veri. Hazreti Umar radiyallahu anhunun halifeliği de, bir kariye bilen bir yigitte ap gelişti. Kariyenin peşanesi yarılıp kanak durardı, kozu kokarken, bunlar kim dediler Hazreti Umar? Mene bu oğlu, bu atası, atasını urup başını yarıptı, kozun teyini kokartırıptı. Ey bala, atanı uruş, günahı azimliğini bilmedi mi? Allah'tan korkmadı mı? Ya amiral müminin, etiyetken Allah'ız kim, ne mi o? Günah degen söz ne mi? Ben fakat pada bakışını malge karışı bilemem. Hazreti Umar tacüblenip ateke karadı. Oğlinge günah savabı düşündürmegen mi sen? Allah'ını bildirmegen mi sen? Mal bakışı örgütüp ben başka neresine vakt yapamegen ben. Seniyem mal dip urvarıptı da aldın urget, aldın karz bir sun karzını talep kıl. Atada perzantı üçte büyük hakkı var. Yakşı nam koyuş, terbiyat biriş, belagatki yetkende üylentiriş ya uzatış. Nam koyup namga münasip terbiyeleş gerek. Daniyar dip koyuladı. İlmi yar bosun daim. Bahtiyar, bahtiyar bosun dip. Bana şu bahtiyar, daniyar, bahadır buluşluk için ata mihnet kıl. Okutkin, ilimli kıgın. Elhamdülillah. Müstakillik sebebiden biz goya avval bir akvaryum içindeki balıkçalar bulsak, bu akvaryumdan çıkıp dengizge ummanga kırdık. Yol hemen cayga açıldı. Okşge, ilim organişge, hunar organişge, cüde katta imkaniyetler açıldı. Ata, kar kança havas kılıp, niyet kılıp intilsen, talihinge yetedigan zamana gekildin. Kitap dükkanlarında fen kitapları bilen birgelikte dini kitaplar tuttu.
Qur'on tafsiridan u hadis tarjimalaridan har xil urug' zotlarni ugut nasihatlaridan dunyoviy ilmlardan qaysi kitob mana ol o'qi o'qi tushuntir bildir harakat qil niyatingga yetasan Alloh taologa qariganda xor bo'lib qolishlikdan asliydi o'zingni harakating bilan baxt saodatga yetkazadi o'zingni harakating bilan dunyoga kirib dunyo ishini qilayotganingda degan ekanlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'lmaydigandek harakat qilgin oxirat ishini namoz o'qiyotganingda ibodat qilayotganingda ertaga o'lib qolayotgandek ibodat qilgin dunyo ishini o'lmaydigandek harakat qilish bu oxiriga mukammal yetkazish o'limni eslab ibodat qilish bu ibodatni rohati bo'ladi Alloh aql bergan insonga va ruh bergan aqlga ilm kerak ilm ruhga iymon kerak qalbga qalbda iymon aqlda ilm mukammal inson ana shu mukammal insonlar yurtimizda vatanimizda ko'paysin Alloh taolo hammamizni qutbi dilimizni olsin zamonamizni tinch qilsin mana shu zamonani istiqlolni qadriga yetib Allohga shukr hamdu sanolar aytib o'tishlikni barchamizga nasib etsin Umr daryo toshib borar. Tog'u toshlar oshib borar. Huzuringga shoshib borar. Allohim sen. Allohim sen. Ketsam bir kun senga ketsam. Haq yo'lingda senga yetsam. Ne arzim bor senga aytsam. Allohim sen. Allohim sen. Jon qushimiz qafasida, rizoliging havasida Alloh der har nafasida. Allohim sen. Allohim sen. Dardmanlarga darmon o'zing. Bedardlarga armon o'zing. Jonimga bir sulton o'zing. Allohim sen. Allohim sen. Men bir palahman toshiman. Sabr yurakning yoshiman. Al-Misoqning tengdoshiman. Allohim sen. Allohim sen. Tamam mening jamolingdan. Rizo bo'lgin amolimdan. Ogoh erursan holimdan. Allohim sen. Allohim sen. Umr daryo toshib borar. Tog'u toshlar oshib borar huzuringga shoshib borar Allohim sen Allohim sen A'uzu billahi minash shaytonir rajim Bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin wa la 'aqibata lil muttaqin والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Qur'on azim shonda bir oyayi karima har bir mu'min musulmonman degan insonni qattiq bir fikrlab o'ylashga majbur etadi. Astagfirullah billah. Thumma latus'alunna yawma izin anin na'im. Alloh taolo aytadi. Qiyomat kuni, oxirat kunida biz sizlarga bergan hamma ne'matlarimiz to'g'risida so'raymiz. Ne'matlarni qadriga yetdingizmi? Tan joningiz sog' yetdimucha but bo'lib dunyoda yashadingiz. Aql zakovat. Erdan so'raydi, kuch quvvat berdim, erkak qilib yaratdim. Jufti halol berdim, shirin shakar farzandlarni berdim. Shularni qadriga yetdingmi? Risoladek hayot kechirdingmi? Ayoldan so'raydi, nozik latofatlik, go'zal jins ayol ona zot qilib yaratdim. Solih bir insonni jufti halol qildim. Shuni qadriga yetdingmi? Bolalaringga yaxshi tarbiyat berolding. Azizlar, dunyoda hammamiz mu'min musulmonmiz deymiz. Musulmonchilikni qonun qoidalarini hayot turmushida aslini bilamizmi? Yer qanday haqlari bor gardanida oilasiga, ayoliga nisbatan biladimi? Ayol eriga nisbatan qanday haqlari bor biladimi? Sizlarga muborak hadislardan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni sizi bizga tayinlagan so'zlaridan gapirib o'tgan bo'lamiz. Muoviya Haydata o'g'lidan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan so'radim deydilar. Erni gardanida xotinni qanday haq huquqlari bor yo Rasululloh? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Birinchisi iqtisod. Yaxshi taomlantirib, yedirib boqishing. Ikkinchisi kiyintirishing. Kiyimlardan xabar olishing. Uchinchisi hech qachon urmasliging, ayniqsa yuziga urma ayolingni. To'rtinchisi hech qachon onasidan, otasidan, zotidan haqoratlanib, tahqir so'kinishlarni qilmagin. Do'stingni bu so'zlar bilan dushmaningga aylantirib qo'ymagin. Arazlaganingda uydan chiqib ketmasdan boshqa xonada bo'lgin. Muhtaram birodarlar, hatto ba'zida namozxon, ibodatda man hajga ham borib keldim deganlarni xotiniga tahqir haqoratlarni aytvorganini guvohi ham bo'lib qolamiz. Hatto ba'zilar bor, pul topki, bozorga bor, qayoqqa borsang bor, pul topkin. Erini gardanida farz, oilani boshqarish, boqish. Ona, ayol bu ona. Farzandlarga ko'proq mehr ulashib, bolalarni qadrini, oqibatini
ko'tarish, o'quvdan, maktabdan kelish borishiga qaraydigan, ko'chadan mehnat qilib pul topib kelish bu erni gardaniga yuklangan vazifadir. Ummu Salama onamiz rivoyat qiladilar. Ummu Salama onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni jufti halollaridan biri. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qaysi bir xotin dunyodan o'tganda eri men shu xotinimdan mingdan ming roziman desa, bu erini roziligini topgan ayol albatta jannatga kiradi." Ey azizlar, bizni o'zbek onalarimiz, ayollarimiz nafaqat er, qaynota qaynona xizmatini, qaynopa qaynsingillarni xizmatini, hurmatini joyiga qo'yadi. Menimcha biron bir dunyoda bo'lmasa kerak o'zbek ayolidaqa hatto jufti halolini jiyanini sizlab hurmatlaydigan ayollar. Qaynona qaynotani xizmati bu ham shu erni roziligini topaydi. Erni rozi qilay deb shu hurmatlarni joyiga qo'yadi. Men o'zim ancha yillik domla imomman. Vaqtida xotinini qadriga yetmagan, taqdirlagan ayoli dunyodan o'tganda dod deb yig'lab tovuti tepasida mingdan ming roziman bu ayolimdan degan yig'lab turib aytgan erkaklarni 100% guvohiman. Xalqda bir so'z bor: xotin xorlagan xotin uvoliga uchraydi, erni xorlagan er uvoliga uchraydi. Tirik paytida er xotin bir-birini haq huquqini, bir-birini chin yurakdan hurmatlab rozi qilmoqligi kerak. Abu Hurayra roziyallohu anhu sahobai ikromlardan eng ko'p hadis naql qilgan zot aytadilar: "Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni huzurlariga ayollardan elchi bo'lib bir ayol keldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga haligi ayol aytdiki: "Erkaklar jihodda qatnashishadi. Jamoat bo'lib katta jami masjidlarda namoz o'qishadi. Ular bizdan ko'p savoblarga ega bo'lyapmiz. Bizga ham jihod qilish yo katta jami masjidlarga borib jamoat bo'lib namoz o'qisak bo'lmaydimi?" Sarvari olam, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Sizni elchi qilib yuborgan barcha ayollarga ayting, ularni jihodi oilaga qarab erini rozi qilish, bola tarbiyalash, eri ishdan mehnat qilib kelganda taomini tayyor qilish, libosini yuvish, qarash, ayollar uchun jami masjidga borib jamoat bo'lib namoz o'qigandan, jihodga qatnashgandan, oilaga bosh bo'lib beka bo'lishligi eng katta savobki bu ayollarga farz qilingan." Men hayronman, ba'zilar erlarni umuman nazar pisand qilmay, eri ishdan kelib: "Onang qani? Da'vatga ketganlar, amri ma'ruf qilgani ketganlar, ovqat yo'qmidi, yo ancha bo'lgan ketganlar." Ayol kishiga ko'cha ko'yda yurib amri ma'ruf qilib da'vat qilib yurishlik buyurilmagan. Bu ish bo'lganda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam zamonlarida bo'lardi.
onalik hamma narsadan ustun turadi. Onalik bu ulug' ne'mat. Yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi bu muborak hadis. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qaysi bir ayol 5 vaqt namozni vaqtida o'qib, eriga xiyonat qilmay, erini hurmatlab o'zidan rozi qilsa, jannatni xohlagan eshigidan kirib ketadi." Lekin afsus, ba'zi bir ayollar erlarini kam pul topishida, boshqa bir qo'shnisini imorati balandroq qurilib qolgan bo'lsa, unga bir hasadi kelib, g'ashi kelib, shunday bir solih erini dilini ranjitib qo'yadi. Axir bu rizq nasibani Alloh beradi. Birovga bir, birovga ko'p, birovga kam, bu taqdiri ilohiy. Lekin shu ayol tushunsin, erini halol pokligi, xotiniga xiyonat qilmasligi, yaxshi bir insonligi toji taxtmasmi? Baxtu saodatmasmi? Uch qavatli imoratga o'tirg'izib qo'yib, er maishatchi, xulqi buzuq, har qadamda xotiniga xiyonat qilib, farzandlarini noto'g'ri yo'lda tarbiyalab yuradigan eri bor odam u baxtlik emas. Solih, namozxon, iymonli, e'tiqodli erni jufti haloli bo'lgan xotin eng katta baxt, saodat. U ham er, ham xotiniga ustoz, ibodatni o'rgatadi, sabr qanoatni tushuntiradi, farzandlarga yaxshi tarbiyat berishni o'rgatadi. Ko'proq ayollarimizda bir hasad jo'sh uradi. Shu hasad tufayli ko'p gunohlar, ko'p kelishmovchiliklar qo'ydi chiqdilar paydo bo'ladi. Musa alayhisalom yangi payg'ambar bo'lib, Alloh bir mo'jiza asoni berib, o'sha mo'jiza bo'lgan aso bilan ketyapsalar, yo'lida bir zot ko'rindi. Odam desa, unday odamga ham uncha o'xshamaydi. "Siz kimsiz?" dedi Musa alayhisalom. "Men azozilman avvalgi, hozirda mal'unga aylangan shaytonman. Oldimdan kessin!" deb Musa alayhisalom asoni ko'rsatuvdilar. Shayton kuldi: "Ey Musa, men aytyapman-ku, azozil edim, shaytonman deb. Men bu asodan qo'rqmayman. Jannatu do'zaxni ko'rgan shaytonman. Allohning eng yaqin suyukli bandalaridan bo'lgan, behisob farishtalarning ustozi bo'lgan shaytonman. Men faqat qalbi sof odamdan qo'rqaman. Qalbi sof odam duosi tez mustajob bo'ladi. Agar mingta odamning ichida bir qalbi sof bo'lmasa, mingtasini bir pasda adashtiraman. Yuztami, o'ntami, shuni ichida bitta qalbi toza, sof bo'lsa, adashtirolmayman, ularni oldiga yaqin borolmayman. Qalbi sof odam kim? Hech kimga hasad qilmaydigan odam qalbi sof odam. "Ey Musa, nasihat qilaman, eshitasizmi?" dedi. "Ya Rabbi, shayton menga nasihat qilmoqchi, eshitaymi?" "Eshiting," dedi Alloh. "Adashtirgani kelganda men to'xtatib qo'yaman," dedi. "Ayting, hech qachon takabbur bo'lmang.
kibr hamma ishni xorlikka olib keltirib qo'yadi. Toatga bino qo'ymang, hali qabuli bo'ldimi, bo'lmadimi bilmaysiz. Ilmizga havolanmang, u foydali ilm bo'layaptimi yo nafoyda. Bino qo'ydim toatimga, ilmimga havolandim, hech kimni mensimadim, shayton bo'ldim. Kimki takabbur ekan, oxiri xor bo'ladi. Ikkinchi so'zim, hech kimga hasad qilmang. Dunyoda hamma balo, hamma janjal, urush, hatto qon to'kilish hasad tufayli bo'ladi. Otaylar odamni o'g'li ukasiga bo'lgan hasad tufayli ukasini o'ldirdi. Shu bilan yer yuzida qon to'kilish, odamlar bir-birini o'ldirish paydo bo'ldi. Nimadan? Hasad ko'rolmaslikdan. Ko'rolmagan odamini g'ibatini qiladi, ig'vosini qiladi, orqasidan har xil bo'xton uydirmalarni to'qib chiqasan. Iloj qilsa o'ldirasan. Uchinchi so'zim, hech qachon nomahram bilan, sizga mahram bo'lmagan begona ayol bilan yolg'iz o'tirmang. Ikkalovlaringizni o'rtangizda o'zim elchi bo'lib zino qildirtiraman. Zino shunday kasofat ishki, ertaga haniq bo'ladi degan yaxshi ishni yo'q qildirtirib yuboradi. Insonlarni niyatiga yetkizdirmaydi. Insonni nopok qilib qo'yadi, qalbini qoralaydi. Hech qachon zinoga qadam qo'ymang. Nomahram bilan yolg'iz o'tirmang. To'rtinchi so'zim deganda Alloh to'xtatdi. Ey Musa, endi aldashni boshlaydi. Uchta haq so'zni gapirdi. Biyog'iga endi ishonchsizga kirib, yolg'onga, adashtiruvga boshlaydi. Shunaqa insonlar bor, shaytoniy insonlar. Rosa ishonchga kirib olgandan keyin, ildizingizni bilib olgandan keyin tomiringizga bolta uradi. Ular shayton sifatli insonlar. Amir Temur sohib qiron yangi podshoh bo'lganda ikkita zo'r olimni bir sinamoq uchun shikorga taklif etdi. Biri Abu Said Baraka, ikkinchilari nihoyatda o'sha zamondagi yetuk alloma olim. Otda uchalovlari bir tekizda ketayotganda Abu Said Barakani oti oldinroq ketib qoldi. O'rni keldi dedi-da Amir Temur allomaga qarab, bu Abu Said Barakani ja zo'r olim, taqvo avliyo deysizlar. Men podshoh bo'lsam, siz bir alloma bo'lsangiz, mensimasdan ketib qoldik. Shohim, bu insonga Alloh shunday ilm berganki, osmonga uchib ketmayapti hali ham. Bu zotni o'tirgan oti bu insonni ulug'ligidan osmonga uchiydi, tez ketib qolyapti. Bu inson bilan ham zamon bo'lganimizdan Allohga shukr qilaylik. Juda taqvo olim odam. Otni bir qamchilab Abu Said Barakaga yetib olgan Amir Temur so'z boshladilar. Bu alloma ja olim avliyo deysiz, bizni mensimasdan bir ot bilan yetib olaydimi, orqada kelyapti. Bu qanaqa odam o'zi? Abu Said Baraka aytdilar. Amirim, bu insonni ilmi shu darajadaki haliyam yer zamin ko'tarib turibdi. Bu zot mingan ot bu odamning ilmi yu taqvosini ko'tara olmay
sekin kelyapti da. Bu inson bilan ham zamon bo'lganimizdan Allohga ham sano aytaylik. Alhamdulillah dedi Amir Temur. Olimlarim ittifoqkan, albatta fuqarolarim ittifoq bo'ladi. Agar olimlarim no ittifoq bo'lsa, fuqaro undan battar bo'ladi. Endi bemalol yurish qilsam bo'larkan, yengilmayman. Ittifoqlikda, do'stlikda juda gap ko'p azizlar. Hazrati Anas radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdilar: "Jannati odamlarni aytaymiz sizlarga. Ore ya Rasululloh ayting. To'g'ri, pok, soddadil odamlar jannati bo'ladilar." Bir birodari uzoq joyda kasal bo'lib qolgan bo'lsa, shu birodarini fi sabilillah ko'rgani, ziyorat qilgani borgan odam jannati bo'ladi. Jannati aniq ayollar ham aytaymi? Jannatiyligi aniq bo'lgan ayollar aytaymi dedilar Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Ayting yo Rasululloh. Eriga do'st. Erini haq huquqini o'zinikidan ham qattiq e'tiborga olib hurmatlaydigan. Bolalari ko'p. Har bir bolasiga mehri muhabbati kuchli bo'lgan. Eri g'azablanganda, bir narsadan asabi buzilganda eriga shirin so'zlarni gapirib, erini tinchlantiradigan ayol haqiqiy jannat ayol dedilar. Ha, biz bilamiz shundaylarni. Shunday onalarni bilamiz. Bundan bir 25 yil oldin Vaqqosota masjidida imom bo'lib turganimda bir ayol kelib o'lgan erimga aqiqa qilib bermoqchiman. Bo'ladimi dedilar. Eriz qachon o'lganlar? Erim urushda o'lgan. Bolalaringiz bormi? Yo'q, 3 oygina birga yashaganmiz, farzand bo'lmagan. Shu erim u paytda aqiqa nima hech kim bilmagan. Eshitsam o'lganlarga ham aqiqa qilsa bo'lar ekan. Shunga bir qo'y sotib oldim. Shu qo'yni erimni haqqida aqiqa qilsam bo'ladimi? Oti Abbos edi. Buni o'zbek ayoli qiladi. Bir yilgina yashagan erini butun umr kutgan onalarimiz bor. Erga sodiqlikda, sharmu hayoda, andishada o'zbek onalariga, o'zbek ayollariga yetadigan dunyoda yo'q. Bozor uchar, savdo qildim. Kimga? Bolam uchun. Barin muhayyo paydo qildim. Kimga? Bolam uchun. Hashamatlik uylar qurdim. Kimga? Bolam uchun. Dabdabalik to'ylar qildim. Kimga? Bolam uchun. Lekin nima qildim? Onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Kimga dasturxon yozdim? Bolam uchun. Ba'zida semirib, ba'zida ozdim. Bolam uchun. Aqldan ham oza yozdim bolam uchun. Kimlarga yalinmadim bolam uchun. Lekin hech narsa ilinmadim onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Aylandim, o'rgildim, ado bo'ldim bolam uchun.
sağlık digenden hem cüda buldum. Balam için, balam sağ, min gada buldum. Balam için, denekten mağzı şirin de ata ana için. Lekin ne makıldım, anam için. Dünyadaki en yakşı adam için. Ozi kimey kiydirgen hem anam idi. Yemey içmey mingi ilingen hem anam idi. Aman bulsan buldu, balam derdi. Aytin, men ham odamman mendi.